do'stlar bugun sizlar bilan kasrning kvadrat ildizini doir misol ishlaymiz demak boshladik bilamiz demak qarang uch taqsim o'nning kvadrati deb olsam bu ildizim bu qisqarib ketsa demak uch taqsim o'n qoladi bu degan nol butun o'ndan uch degani buni ham xuddi shu kvadrat ildizdan birdan chiqarib osa o'n taqsim yetti bo'ladi bu degani yetti bir uch degani masha javob chiqib keladi endi bundan esa to'qqiz taqsim to'rtdan bu ikki taqsim uch chiqib keladi pilyusd bir taqsim uch chiqib keladi birning mininchi darajasi ham bir birning ikkinchi darajasi ham bir hisoblanadi demak bu buo'ladi uch taqsim uch bu birga teng endi mana keyingi misolimizni ko'rsak bu bir taqsim yigirma besh u bir taqsim to'qqiz demak buzilamiz besh ko'paytirgan bir taqsim yigirma beshdan bir taqsim besh ildiz chiqib keladi minusda uch ko'paytirilgan bir taqsim to'qqizdan bir taqsim uch javob chiqib kelyapti demak bu bilan bu javob bo'lib ketdi bu bilan bu ketdib natijada nol degan javob chiqib keladi natijaa nol degan javob chiqdii mana buni esa bu degani yigirma yettini yigirma yettini ichida 9 ko'paytirilgan 3 desam bo'ladi bu ildoz de 3. demak bu degani to'qqizdan uch chiqadi 3 ildoz 3 taqsim ilzo 3 degan demak ilzoz bilan ilzosti uchi qiqartirrsam 3 javob chiqib keladi demak bu ham xuddi shunday 228 bu 64 degani 64 to'rt 2 desam bu 8 ni ham 4 ko'paytirlgan 2 desam ham bo'ladi bu degani sakkiz ilzo osti ikki taqsim ikki ilzoz osti ikki degan ilzosi izo qistiramiz bu bilan buni qisqartirib to'rt qoladi demak natijada to'rt degan javob chiqib keladi mana ko'rib turganingizdek endi keyingi misolimiz biz bilamiz bundan har birini alohida yozib olsak bo'ladi har birovini alohida yozib olsak demak oltmish to'rt ko'paytirilgan qirq to'qqiz to'qqiz ko'paytirilgan bu 96. 96. to'qson olti to'qson oltini 96 to'qson 2 ga bo'lsak nechi chiqadi 96 bu 14 ning kvadrati edi o'n to'rt ko'paytirilgan o'n to'rt o'n to'rt 4 16 o'n oltini oltisi bir yodda to'rt besh to'rt bir demak 14 ning kvadrati ekan to'qson bu 324 324 324 bu o'n sakkizning kvadrati bo'lishi kerak demak bundan 8 chiqib 7 yetti chiqib keladi bu 14 to'rt chiqib keladi bundan esa 18 sakkiz chiqib keladi 18 sakkiz chiqib keladi o'n sakkiz sak sak demak bu bilan bu 2 ikki qoladi o'n sakkiz bo'lsa bu bilan bu qisqaradi to'rt qoladi ikki bilan bu qisqarib ikki qoladi natijada bu to'qqiz qoladi demak bu ikki taqsim to'qqiz degan javob bo'ladi endi birdaniga o'shib turishga iq bu sakkiz taqsim to'qqiz ko'paytirilgan yetti chiqadi bu degani ellik olti taqsim to'qqiz bu to'qqiz ellik olti bo'lsa oltitadan bo'ladi ellik to'rt ikki bo'ladi mana shu joy chiqad endi keyingi misolimiz mana misolimiz qarang demak bunga aiz bunga umumiy mahraj o'n bir ildiz osti ikkini beramiz buni buni bunga beramiz buni bunga beramiz buni bunga bersak o'n bir minusa uch ildiz osti bo'ladi demak natijada ikki ildiz osti o'n bir minusa to'rt minusda ildiz osti yetti ildiz osti yigirma bir bo'ladi natijada endi buyog'i o'n bir ildiz osti minusda uch o'n bir minusda demak teng bu demak ildiz osti bo'ladi minusda besh ildiz osti bu pilyusta o'n yetti qoladimi o'n yetti qoladi o'n yetti qoladi endi bu degani a ning kvadrati minusda b ning kvadrati degan formulamiz bor demak buni bunga ko'paytirsak o'n bir minusa ikki yulduz osti shunday bo'ladi yo'q uzr boshqa bu bunday kvadrat ekan demak o'n um, um, bir minusda uch ildiz osti o'n bir pilyusta olti bo'ladi bu degani bu degani o'n birinchisili yozaylik teng minusda besh ildiz osti o'n bir pilyusda o'n yetti dey osa bo'ladi taqsim pilyusta besh o'n bir ildiz osti pilyusda o'n yetti demak mana suratlarma qarasiz bir xil bo'lib qoldi ko'rganingizdek demak bu bilan bu qisqarib natijada bir degan javob chiqib kelar ekan